Ye, hey, mana uni kattaligini qarasanglar-chi. Aka, odamlar kelishini qaranglar. Mana shu bahaybatizm корабль da Italiyaga ketamiz. Nech pulligini sizlarga aytaman bir kishiga. Eng zo'r tanlov mana shu. Chunki ichkari kiramiz-yu. Bitta uxlaymiz, ertalab tursak Italiyada bo'lgan bo'lamiz. Odam qaranglar ko'pligini. Qaranglar, buni ichiga mana mashinalar ham ketadi. Bizani mashinalar turibdi. Ichkariga olib kirib qo'yamiz, o'zimiz uxlab ketamiz mazza qilib. Thank you. Let's go. Oba! Mana shu odamni tug'ilgan kuni ekan. Братан futbolka bilan kepka подарок qildilar. Mana. Полный байкер lar turibdi bu yoqda.